Assalomu alaykum, YouTube kanalimiz a'zolari. Mana 2025-yil 26-oktyabr sanasida Pink Lady, Rozi Gilof olmalarimiz kundan kunga chiroyli bo'lib, mana rang olishni boshlagan. Mana hozirgi kunda shu holatda rang olib, mana keyingi oyda, Xudo xolasa, 10-15-larida terim jarayonlarini ham sizlarga qo'yib boramiz. Bu Pink Lady, Rozi Gilof olmani холодильник ka qo'yish shart emas, omborda ham uzoq vaqt saqlasalaring ham bo'ladi. Daraxtni ustida ham -5 gradusgacha daraxtni ustida ham shu holatda turadi. Kamerani yaqinroq olib kelib, mevani holatlarini bir qator ko'rsatib bering. Mana shu holatda, mana rang olib pishib yetilyapti. Kalibrlarini ham ko'rib turibsizlar, juda ham chiroyli bo'lib, mana katta bo'lib, ranglari qizarib, mana kundan kunga rang olishi o'zgarib boryapti. Tog'li hududlarda ham, Surxondaryo, Qashqadaryo, boshqa viloyatlarda ham xuddi shu holatda rang oladi. Bizni manzilimiz Farg'ona viloyati, Quva tumani, Shredder sovxozida. Uylaringga eksalaring, daraxtni ustida ham -5 gradusgacha dekabr, yanvar oyida ham turadi. Agar -5 gradusdan o'tib, -5, -9, -10 gradusgacha havo sovib ketadigan bo'lsa, bu Pink Lady, Rozi Gilof olma unaqa sovuqlarga chidamaydi. Faqat -5 gradusgacha sovuqqa chidamli bo'ladi. Biz sinov tariqasida ham o'tgan yili videolarini qo'yganmiz. Bizga подписка bo'lib, obuna bo'linglar. Kundan kunga, Xudo xolasa, shu olmalarni yana ham rang olib, qay darajada qizarib pishib yetilayotganini sizlarga qo'yib boramiz. Kimga ishonchli ko'chatlar kerak bo'lsa, shu olmani ko'chatlaridan ham ko'paytirganmiz. Bizda barcha turda mevali ko'chatlardan bor. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Ko'chatlarni доставка qilib yetkazib berish xizmatlari, ko'chatlarni ekib bog' qilib berish xizmatlari bizda hammasi mavjud. Ko'chat ekib yangi bog' yaratganlaridan keyin agrotexnikalarini, qanaqangi kimyoviy dorilarni tepasiga sepish kerak, tagiga qanaqa mineral o'g'itlar solish kerak, barcha ma'lumotlarni sizlarga berib o'tamiz. Videomiz yoqqan bo'lsa, bittadan layk bosib, yangi bog' qilamagan tanishlarga jo'natib qo'yinglar.